O'zbek yurti tumanida 469 ta davlat xizmatchilari faoliyat ko'rsatyapti. Bulardan mana yangi tashkil qilingan mahallabay tizimida 159 tasi shundan bugungi kundagi yangi tizim asosida faoliyat ko'rsatayotgan davlat xizmatchilari tashkil qilinadi. Mahallabay ishlash tizimidagi hokim yordamchilari, xotin-qizlar faollar hamda yoshlar yetakchilarini juda ham ishlaridan xalqimiz bugungi kunda mamnun. Chunki ular bugungi kunda to'g'ridan to'g'ri ularning xonadonlarining har biriga kirgan qoldi. Aholimizning har bitta murojaatlari, har bitta takliflari va muammolarini yechimlari bo'yicha samarali ko'rsatkichga erishayotganligidan bugungi kunda xalqimiz xursand. Joriy yilning 6 oylik davomida birinchi bosqich open budget dasturi amalga oshirildi. Shu 6 oy davomida 922 ming nafar aholimizni faol ishtiroki bilan 7 milliard 800 million so'mlik 13 ta loyihalarimiz yutib olindi. Bu 13 ta loyihalar bugun tumanimizga nima berdi? 4 ta maktablarimizni ta'mirlanishiga, bundan tashqari 3 kilometr suv tarmoqlarini tortirib 250 ta xonadon toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Ve bundan tashqari eng ahamiyatlisi 6 ta og'ir mahallalarimizda 10 kilometrdan ziyod ichki yo'llar asfaltlashtirildi. Ve yana 650 ta xonadonimiz tabiiy gaz bilan tarmoqqa ulanib berildi. Bugungi video selektor yig'ilishida xalq bilan muloqotlarimizda qanday samarali va mazmunli bo'layotganligi to'g'risida ham prezidentimiz barcha tahliliy masalalar bilan vazirlik idoralari bilan, viloyatlar bilan muhokama qilgan holda topshiriq va tavsiyalarni berdilar.